Assalomu alaykum, Hilaliddin O'z YouTube kanalini ko'pkari muxlislar va ochishini bandalari. Mana bugun xudo xolosa Samarqand viloyati, Samarqand shahrida Registon maydoniga yaqin joyda Sayfullo akamizni otanjamlarini do'koniga keldik. Xudo xolosa sizlarga yana ot anjamlari haqida bir qisqacha video taqlayapmiz. Kuzatuvchilar bo'layotgan bo'lsa, videoni boshlamasdan turib har doimgidek bitta like basıp iloj boricha yangi kuzatuvchilar bo'lsa, tasodifan kelib qolganlar bo'lsa, gruppamizga, shu YouTube kanalimizga podpisasi bo'lib qo'yishni ham unutmaysizlar. Bugun sizlarga ot anjomlari haqida qisqacha ma'lumot berib, narx-navolar bilan tanishtiramiz. Xohlagan joyingizga, xohlagan davlatga pochta qilib jo'natib beradi, xudo xolosa. Qo'llaringizgacha yetib boradi. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, mana shu ekranda ko'rinib turgan nomerlarga Sayfullo akamizga telefon qilib bemalol so'ra olasizlar. Hozir qisqacha bo'lsa ham shu ot anjomlari haqida videolar taqlaymiz. Videomiz yoqsa like bosib, iloj boricha gruppalarga tarqatib qo'yingizlar akalar. Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Mana biz bugungi videomizda ot anjomlari to'g'risida video chiqaramiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Like tugmasini bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiringizlar. Bizning manzil Samarqand shahar eski Araq zavod chorrahasi oldidan. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qilingizlar. Unda biz videoni boshladik. Boshlanishiga egardan tushuntirib beramiz. Egarlarimiz paylangan egar. 2 marta paylangan, yog'ochi qora toldan bo'lgan. 21-22 qismdan tayyorlangan. Juda mustahkam, baqvat yasalgan. Luboy otga to'g'ri keladi. Katta kichik razmerlari bor. Narxi 1 million so'm. Sifatli egar. Bizda egarlarimiz 550 ming so'mdan 2 million so'mgacha egarlarimiz bor. Lekin bu egarimizning narxi 1 million so'm kelishtirib beramiz. Universal egar luboy otga to'g'ri keladi. Qo'limdagi juganimiz narxi 400 ming. Bu chista charmdan yasalgan, teridan yasalgan jugan, narxi 400 ming so'm. Bu qora rangda. Mana bunisi esa sariq rangda. Bunisi sariq rangda. Juganimiz. Keyin to'qim. To'qimimiz 250 ming yostiqchasi bilan birga. To'qimni o'zi mana shu ikki komplek 250 ming kelishtirib beramiz. Otni ustida mana shunday turadi. Bizda mana oq juganimiz bor. Dash jugan deydi. Narxi 220 ming. 220 ming kelishtirib beramiz. Bizda keyin ayil pushtanlar bor mana. Ayillarimiz 85 ming. 85 mingdan boshlanib 250 minggacha bor bizda, har xil ranglari bor. Qora, qizil, sariq ranglari bor. Ana shunda ayil pushtanlar mana. Bizda to'qimlarimiz boshqacha ranglari, zelenli, ko'k, versachi ranglari bor. Hamma egarlarimiz narxi bir xilmi? Hammasi bir xil. Hammasi bir xil, narxi 1 million. Buni kelishtirib beramiz. Buni arzonroqlari ham bor, hozir ko'rsatib o'tamiz. Ekranda ko'rinib turgan nomerlarga telefon qilib, mana shu Sayfullo akamiz bo'ladi. Telefonga bog'lanasizlar. Kelishtirgan narxlarda agar o'zlaringiz kela olmasangiz, shu ko'rinib turgan hammasidan pochta qilib uylaringizga dastavkasini jo'natib beradi, qo'llaringizgacha yetib boradi. To'g'rimi? To'g'ri. Bizda keyin mana terili to'qimlar, charmdan bo'lgan. Bular 500 ming so'm. Mana bu tarafdan ko'k ranggacha 500 ming so'm. Sariqlar 650 ming so'm. Bular chista teridan bo'lgan, qalin, mustahkam. Kigizlari oq kigizdan yasalgan. Keyin oxiridagi mana tangachalisi 1 million 200 ming so'm. To'qimimiz mana tangachali. Buni ham sifati zo'r, buni ham kelishtirib beramiz. Bular hammasi yostiqchasi bilan birga. Keyin bizda to'qimni prostoy to'qim va qalin, juda qalin to'qimlardan, ko'pchilik qidirib yurgan to'qimdan. Mana shuni o'zi 200 ming so'm. Mana shuni o'zi 200 ming so'm kelishtirib beramiz. Buni mana har xil ranglari bor mana. Har xil ranglari bor. Bizda keyin perchatkilar bor mana. Original perchatki chavandozlar uchun. Bular narxi 80 ming. Terliklar bor, terlama.
45 ming so'm terlamamiz 45 ming. Buni ham kelishtirib beramiz. Mana bu tarafta ayil pushtanlar var. Har xil razmerda, katta, kichik, terli, gilamli, har xillari var. Adiyolli ayillar var. 85 mingdan 250 ming so'mgacha bor. Bizda keyin tishlaydigan otlar uchun ajoyib mana bunday og'ziga, otning og'ziga namornik. Buning narxi 150 ming so'm, mana bunisi 200 ming so'm. Bunisi terisi ozgina qalinroq. Shuni hisobiga narxi qimmat. Qizil juganimiz 250 ming so'm. Temiri oqi 250 ming so'm. Tepadagi egarlarimiz paylangan egarlar, hammasi bir xil. Bizda taxminan 70 ta yoki 80 ta egarlarimiz bor. Mana bu sariq juganimiz 650 ming so'm. Mana shu sariq juganimiz 650 ming so'm, chista charmdan yasalgan, temiri sariq. Keyin bizda tortqi iplarimiz bor mana, har xil turi bor. 7 xil, 8 xil turi bor. Donasi 10 ming so'mdan. Bular juda mustahkam. Bizda keyin ayillar mana charmdan yasalgan ayil pushtan 2 ta. Narxi 450 ming so'm, 2 ta berdi. Qamchinlar 85 ming. Qamchinimiz 85 ming. Hozir yangi narsa, otlarni olib chiqib yurgani juda qulay. Mana shunday ajoyib iplar bor mana. Kurchakuchali, bular narxi 65 ming so'm. Otni olib chiqib yurganda mana ushlashga bu yo'q udobni. Buni uzunligi 3 metr. Bu juda mustahkam kurchokchasi Xitoyning kurchogi bu zavodskoy zavod yasagan bu juda mustahkam narsa. Buni mana ko'rib turganingizdek uch xil rangi bor. Narxi 65 ming, buni kelishtirib beramiz. Bizda uzangi iplarimiz bor mana metri 2 ming so'm. Uzangi ip metri 2 ming. To'qim mana 500 ming yostiqchasi bilan birga. 500 ming yam teridan bo'lgan, charmdan bo'lgan. Otning bo'yniga mana bunday ajoyib tasmalar bor. Narxi galastdagi. Galastdagi narxi 150 ming, 120 ming har xillari bor. Kelishtirib beramiz. Buni arzonroqlari ham bo'ladi. Telefon qilib murojaat qilsalar. Keyin bizda zilonni charmdan yasalgan bu jugan bu Xitoy terisidan. Terisi Xitoy terisi deyiladi. Xitoydan kelgan teri bu. Buni narxi 650 ming so'm shu juganimiz. Juganni o'zi. Keyin bizda mana arzon jugan 160 ming so'm. Qizil juganimiz 160 ming. Presslangan yostiqcha mana. Qalin. Mana bu yostiqchamiz 180 ming presslangan. Buni arzoni ham bor yostiqchani. Ha. Mana buni o'zi 90 ming so'm. Yostiqchani o'zi 90 ming. Mana komplekt to'qimmi bilan 180 ming bo'ladi. Bizda keyin telpak, telpaklarimiz 80 ming. Keyin bizda to'qilgan jugan 450 ming. Temirini qo'yib beraman 450 ming so'm ipdan to'qilgan. Keyin bizda kumush jugan mana. Kumush juganimiz originali bu, buni narxi 100 dollar. Kumush juganimiz 100 dollar. Bizda mana adilni kumush juganlar ham bor, temiri sariqi ham bor, temiri oqi ham bor. Bular original, keyin komplek kerak bo'lsa mana bunday ajoyib kumush kompleklar. Kumush kompleklarimiz ichida 20 ta anjomi bilan 650 dollar bo'ladi. Bitta ot uchun, quruq ot uchun 20 ta anjomi bo'ladi. Uzangisi, noqtasi, yopinchig'i, qashlag'ich ipi, hamma narsasi 20 ta anjom bilan bitta quruq otni polni komplekt 650 dollar bo'ladi. Agar ko'pchilik yo bizda egari shart emas, o'zimizda egarimiz bor desa, mana bunday egarsiz ham sotib beramiz. Telefon qilib murojaat qilsalar, buni ham kelishamiz. Bizda ot uchun yopinchiqlar. Yopinchiqlarimiz tanasini o'zi 350 ming so'm mana. 5 xil ranglari bor bizda. Sifatli yopinchiqlar, uzangi joyi ochilgan, katta otlarga ham bor, zakaz qabul qilamiz. Bular narxi 350 ming. Shapkasi bilan 550 ming bo'ladi. Mana bular shapkasi. Agar kimdir
şapkasi bilan olmoqchi bo'lsa 550 ming bo'ladi. Tanasini o'zi 350 ming. Keyin parashutni ipi bor. Juda mustahkam ip. Otni boylashga ko'pchilik buni o'zi parashutni ipi desa biladi. Qidirib yurganlar, obnachilar bor, buni so'raganlar ko'p. Buni 5 metri 50 ming so'm tushirishi 5 metr bitta otni boylashga bo'ladi. Narxi 50 ming. Buni mana ikki xil rangi bor. Oq rangi bor va ko'k rangi bor. Bizda fartuklar. Otning ko'kragiga fartuklar mana bunday laqabini yozib beramiz. Telefon qilib murojaat qilsalar, laqabini yozib beramiz. Mana shunday fartuklarimiz bor. Fartukni o'zi yozilmagan holida 150 ming so'mdan 450 ming so'mgacha bor. Endi laqabini yozishi laqabiga qarab narxini kelishamiz. Mana endi bu tarafta egarlarimiz bor, etiklarimiz bor. Etiklarimiz narxi 650 ming so'm. Bu sifatli etik. Buni 300 ming, 400 mingliklar ham bor. Lekin bu mustahkam baqvati narxi 650 ming so'm. Bu etikni 1 milliongacha sotganlar bor. Lekin men 650 ming so'mdan ham kelishtirib beraman. Sifati yaxshisi. Etiklar har xil razmerlari bor. Telefon qilib murojaat qilsalar 42 razmerdan 46 razmergacha top beraman. Bizda keyin mana bunday noqtamiz bor. Ot uchun ko'pincha bu noqtani endi ot noqta deyiladi, nomi ot noqta, lekin buni simental novoslarga olishgan. Otga taqsa ham bo'ladi, katta otlarga, yosh toylarga to'g'ri kelmaydi, lekin bu juda mustahkam noqtamiz. Buni ko'pchilik murojaat qilishganda, bozordan nuqta olamiz, bir haftaga chidamaydi deydilar. Shunaqa obunachilarimiz talablariga binoan mana shunday ajoyib nuqtalar yasaganmiz. Qalinligi 8 qavat, teshigi 2 tali mana. Teshigi 2 tali dvoynoy, murvatlari ham zo'r. Narxi 150 ming. Telefon qilib murojaat qilsalar, buni 7 xil rangi bor. Qizil, qora ranglari ham bor buni. Bizda keyin otning oyog'iga zashniklarimiz bor. Zashniklar chista charmdan yasalgan. Narxi bunisi 80 ming. Chista charmdan yasalgan. Prostoyi bor 60 ming. Buni kelishtirib beramiz, kelishadigan joy bor. Narxi 60 ming. Yana bundan ham qimmati bor mana. Girdi patlisi. Buni narxi 100 ming so'm. Bu chista teridan yasalgan, narxi 100 ming. Buni ham kelishamiz. Qora, sariq ranglari bor. Otning oyog'iga tuyoqdan tepa qismiga zashnik mana bunday bo'ladi. Buni sifatli materialdan tayyorlanganimiz uchun buni narxi 40 ming so'm donasi. Donasi 40 ming. Buni ko'rib turganingizdek ko'k, qizil ranglari bor, yana boshqacha ranglari ham bor. Buni kelishamiz, kelishtirib beramiz. Agar yo arzonroq variantlari kerak bo'lsa ham, oddiy material bilan ham yasaganimiz bor. U donasi 30 ming tushadi, 10 ming arzon. Buni donasi 40 mingdan buni ham kelishamiz. Keyin bizda qirg'iz egarlarimiz bor mana. Pastda qirg'iz egarlarimiz bor. Mana bittasini olib ko'rsataman. Mana bu qirg'iz egar. Narxi 850 ming so'm. Buni kelishtirib beramiz. Buni 850 ming so'm. Mana shu qirg'iz egarimiz qirg'izdan kelgan. Chixonlangan mana. Narxi 850 ming so'm. Luboy otga to'g'ri keladi. Buni kelishadigan joy bor. Buni kelishtirib beramiz. Bizda keyin mana bunday fasoni ham bor. Bu ham qirg'iz egar. Chixoli boshqacha. Faqat chixolda farq qiladi. Narxi 850 ming so'm. Keyin urus egarimiz bor buni. Urus egar 550 ming so'm. Urus egarimizni qora rangi. Buni sariq rangi ham bor mana. Pastda turibdi. Sariq rangi ham bor. Bu qora rangi 550 ming so'm. Keyin bizda paylangan egarlar mana. Narxi 1 milliondan. Buni kelishtirib beramiz. Katta kichik razmerlari bor. Tepadagi egarimiz narxi 2 million so'm. Mana bu egar. Yog'ochi qora toldan bo'lgan. Teshigi 2 tali, mana teshigi 2 tali. Bu
qarchig'ayli otlar uchun zakasnol. Buni polvonlar juda yaxshi bilishadi. Qarchig'ayli ot deganda mana bu egarning ichki qismi chuqurroq yasalgan zakasnol qilib luboy otga to'g'ri keladi. Ko'p egarlar to'g'ri kelmagan otga mana shu egar bittada tushadi. Keyin bu egarimizning uzunligi ham boshqa egarlarga nisbatan 7-10 santimetr uzun. Shuning uchun buni narxi 2 million bu zakasnol yasalgan, 2 marta paylangan egar. Telefon qilib murojaat qilsalar, buni ham kelishamiz. Buni ham kelishtirib beramiz. Qoshi balandi ham bor, qoshi pasti ham bor. Mana shu egarlarimiz. Bizda mana chixonlangan egar. 1 million 200 ming so'm. Mana shu egarimiz. Bu ham paylangan egar. Luboy otga to'g'ri keladi. Narxi 1 million 200 ming chixoli bilan birga. Suvenir egarchilarimiz bor. Endi buni narxini 600 ming so'mdan sotganmiz. Hay, kimga qiziq bo'lsa ko'rsatib o'tayapmiz uni. Qizil rangga bo'yalgan egarlarimiz bor. Mana bu egarlarimiz ham paylangan egar. Bu egarimizning narxi 800 ming. Bu arzonroq variant. Telefon qilib murojaat qilsalar, buni ham kelishamiz. Xullas 550 ming so'mdan 2 milliongacha egarlarimiz bor. Bizda keyin mana bu singan egar. Kimda singan egar bo'lsa, telefon qilib murojaat qilsalar, mana shunda yig'ib beramiz, mana ko'rsatamiz. Mana 6 yil, 5 yil xizmat qilgan egar mana shunday mana sinib ketgan. Yangiday yana yig'ib qo'yganmiz. Telefon qilib murojaat qilsalar, buni ham kelishamiz. Faqat paylangan egar bo'lishi kerak. Mixlangan egar bo'lsa agar uni remont qilib bo'lmaydi. Etikni zashnigi bor. Narxi 120 ming. Prostoy ham bor. Prostoy 80 ming. Etik uchun. Zashniklar. Plastmassalisi bor buni. 180 ming so'mdan 200 ming so'mgacha plastmassali zashniklar ham bor. Keyin bizda otlar uchun yem xalta. Yem xaltamiz narxi 80 ming. Sifati yaxshisidan baqvat materialdan yasalgan. Buni ham kelishtirib beramiz. Bizda keyin bu tarafda nuqtalarimiz ona, ot nuqtalarimiz. Boya kattasini ko'rsatgandim. Endi materiali 2,5 santimetrlik yasalganlari bor. Buni ham arzoni bor, qimmati bor. Mana bu sariq nuqtamiz. Narxi 65 ming. Sariq nuqtamiz 65 ming, murvati sariq. Narxi 65 ming. Qora nuqtamiz esa narxi 85 ming. Qora nuqtamiz ana narxi 85 ming, murvati qalin murvatdan yasalgan, sifati zo'ridan. 2 yil xizmat qiladi. Narxi 85 ming. Qora nuqtamizni oq rangdagisi ham bor mana. 85 mingdan rangi oq. Keyin bizda cho'tkalarimiz bor. Bizda mana qashlag'ichlarimiz bor, uzangilar bor. Sariq uzangilarimiz chista latundan yasalgan, metal latun. Narxi 350 ming so'm kelishtirib beramiz. Kelishadigan joy bor. Bu uzangimiz luboy etikka to'g'ri keladi. Katta etiklarga bittada tushadi. Narxi 350. Oq rangda uzangimiz bor mana. Buni narxi 250 ming so'm. Buni ham kelishtirib beramiz. Bu ham katta uzangilardan. Keyin cho'tkalar bor. Ot uchun mana ajoyib cho'tkalar. Cho'tkalarimiz 25 ming. Plastmassali, ko'k rangi, qizil rangi bor. Va mana bunday ajoyib cho'tkalarimiz ham bor yana ot uchun. Bularning narxi 25 ming so'm. Taxtali. Keyin ikki tomonlama cho'tkamiz bor. Mana ikki tomonlama qo'lni bunday orasiga tiqib otni qashlaganim juda qulay. Va bu tomoni ham mana bunday cho'tka qilsa bo'ladi. Buni narxi 85 ming. Qoziqlar bor ot uchun. Narxi 22 ming. Aziz do'stlar, mana shu ot anjomlar do'konimizda barcha anjomlarni tushuntirib berdik. Agar ko'rsatmagan anjomimiz bo'lsa, telefon qilib murojaat qilsangiz,
tayyorlab yasab beramiz. 80% anjomlarni o'zimiz yasaymiz. Bizni kuzatib boring. Xayr, sog' salomat bo'lingizlar.